Bilaman, bugun keting menda so'nggi bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi oson. Yuragim sezib bugun xiyonatingni, ko'zlarim ko'rdi bugun yolg'onlaringni. Inson nimaga sevar va nimalarga erishar? Vaholanki va'dalar berayotgan lablar aldar, muhabbatga ishontirishga undar. Nima u o'zi muhabbat, baxtmi yoki razolat? Qani, kim javob berar? Agarda sevganingga qilganingda tunda qo'ng'iroq bo'lsa band, so'ngra esa xizmat, so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab, tun esa o'tadi go'yoki asr, lekin qiladi sabr. Yuragim sezib bugun xiyonatingni, ko'zlarim ko'rdi bugun yolg'onlaringni. Bilaman, bugun keting menda so'nggi bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi oson. Yo'qotgim kelmaydi, afsuski kech. Uni ketadi, qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi, nahotki sevmaydi endi meni. Yo'qotgim kelmaydi, afsuski kech. Uni ketadi, qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi, nahotki sevmaydi endi meni. Otdi tong, minglab azoblar chekib o'tdi tun. Badani butun, lekin yuragida qon. So'ngra esa berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq. Qiz esa "Alo" deya javob. Nechun kechasi bilan aloqalar band degan savolga qaysi yuz bilan beradi javob? Axir xiyonat deganlari shu emasmi? Axir hammasi shundan boshlanmasmidi? Men tunnu kun o'ylab, ketganingga sabab topolmadim. Farq shundaki, faqat men senga o'xshab kecholmadim.